Salam barcha aziz do'stlar, qarindoshlar, yaxshimisizlar? Biz oldingi sonimizda shu kepenek muzikasini o'rganib o'tgan to'q. Balkim nurg'un do'stlarimiz bizniki shu chiqarganmiz qisqa filmimiz orqali o'rganib olgan bo'lishinglar mumkin. Biz men shuningdan sizlarniki shu men orqali, do'yinim orqali shu duta chechini o'rganib olsanglar shuningdan xo'shallar do'stlar. Shunga men shu oldingi sonimizdagi kepenek naqsini bir qatam bir ko'z deb ketsam, nurg'un do'stlarimiz dutta o'rganish bek taskan, yoki dutta o'rganish tasmi, osanmi deb yozibsizlar. Bu dutta o'rganish uncha bek tasmi emas. Oson emas. Eng muhimi o'zingizga bog'liq. O'zingiz haqiqiy tirishib, mashq qilib o'rgansangiz, u tas yo'q. Cho'qim qila olasiz. O'zingiz tas ko'rib, yerim yo'l tashlab qo'ysangiz yoki yaxshi mashq qilmasangiz, dutta o'rganmak tas. Shuna do'stlarniki duta o'rganish orzusi va do'stlarniki bu meniki shu darsimga diqqat qilib, do'yinimga davomli diqqat qilib turishinglarni umid qilaman. Oldi bilan shu kepenek muzikasini bir sizlarga oldingi darsimizda kepenek muzikasini bir ko'rsatib o'tib ketib, enin keyindan biz kichkimiz davomli anglagan shu dadam berdi 5 mo'chen deydigan bir bolalarning naqshi var. Biz shu kichik naqshlardan barbara xalq naqshlarimizga o'tamiz do'stlar. Shuna shu darsimga diqqat qilib tursanglar rahmat. Biz oldingi sonimizdagi kepenek muzikasini sizlarga bir chelib bir ko'rsatib o'tib ketsak, diqqat qilsanglar. Sol, fa, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, fa, sol. Sol, do, la, sol, fa, mi, fa, sol. Sol, do, la, sol, fa, mi, fa, re. Mana do'stlar. Endi bugungi darsimizga kelsak, shu dadam berdi 5 mo'chen degan shu naqshini avval men bir sizlarga bir chep bersam, bir diqqat qilsanglar. La la la
do la do re do la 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 so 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 so. Dostlar, bu qatamqı dərsimiz bu şeydə ayaqlaşdı. Çoxum sizlər dutanı kullanılar, elə bilməgə yalanlar olsa, mənə ayrımxana xət yazış arqılıq sosan buldu. Çoxum haqiqi məşq qılsanlar, köngül qoyub məşq qılsanlar, çoxum ürgünüb yetərləysizlər. Köpçülük rəhmət, gələr ki sanımız görüşəyle. Xeyr xoş.